mehmoni Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan bokschilar shoiri butun medal sohibasi Marhabobat Maliyeva bo'ladilar. Mana ko'rib turganingizdek. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Assalomu alaykum qadrdonlarim. Yaxshi Laringizlar, avvalambor mehr va e'tibor uchun kattakon rahmat aytmoqchiman. Butun respublika kutubxona barchalaringizga chin dildan samimiy mehrimni aytmoqchiman. Meni qo'llab-quvvatlab qiyin kunlarimda yonimda bo'lgan siz do'stlarimga boshim yerga tekkuncha ta'zimdaman. Rahmat. Marhaba opa, mana sizning muxlislaringiz yig'ilgan bu yerda. Bizni bugungi suhbatimizni Respublika bolalar kutubxonasini YouTube'dagi kanalida ham prema efir, jonli efir ketyapti hozir va Telegram webinar kanalimizga ham mana ulandi. Zoom'da ulana olmaganlar webinarda savollarni yo'llashi mumkin. Marhaba opa, birinchi savolni o'zim bermoqchiman. Mana bokschilar shoiri degan unvon bilan taqdirlandingiz. Mikrofon o'chganmi? Nima gapiryapti? Marhaba opa, nimaga mana o'sha bokschilar shoiri degan unvon bilan taqdirlandingiz-ku? Har bir sportchilar haqida, jahon chempionlari haqida she'rlar yozgansiz. Sportga qiziqasizmi? Qanday shu sportchilar haqida she'r yozishingizga sabab nima? Men Allohga, yaratganga ming bor shukrlar qilaman. O'zimda sportga shug'ullanishga imkon bo'lmadi, hayotning sinovlariga uchrab, lekin sportchilar yurtimiz bayrog'ini ko'targanda meni qalbimda g'urur, faxr, yurt bayrog'ini ko'tarilganda o'zimga juda kuchli quvvat olganimni his qildim. Chempionlarni g'alabalaridan ruhlandim. Onlayn tanlovlarda ishtirok etgan edim, unda birinchi o'rinni olib, hamda oltin medalni berishdi. Bir narsaga juda xursand bo'ldimki, sportchilarga hali hech kim kitob chiqarib yoki ko'plab bunday she'r yozmagan ekan. Shuning uchun O'zbekiston boks federatsiyasi meni chempionlar qo'llab-quvvatlashdi. Umuman hozir sport vazirliklaridan Otabek aka Ishmamatov telefon qildi, tinon operatsiya bo'lgan kunlarim telefon qilishdi-da. Shunday qonun bor edi, sportchilarni qo'llab-quvvatlab she'r yozayotgan. Lekin hech kim nima qilmagan ekan, sizni kitoblaringiz Alloh nasib etsa O'zbekistonda barcha sport maktablariga kirib boradi degan fikrni aytishdi. Bu men uchun juda katta baxt. Men baxtli o'zbek ayoliman deb ayta olaman. Marhaba, ovozingiz eshitilmay qoldi. Nima ko'rmayman. Biz antenna bo'lmayaptimi? Eshitilmayaptimi ko? Eshitildi, eshitildi. Orada bir uzilib qoldi. O'zbekiston boks federatsiyasi tomonidan tanlov uyushtirilib, shu tanlovda g'olib bo'lib, bokschilar shoiri unvoni, medalni oldim. Buni uchun rosti men chempionlarning g'alabasi, yurtimiz bayrog'ini ko'tarsa, shulardan quvvat olaman. Dardlarimni butunlay unutaman, chunki yurt bayrog'i insonni qalbiga, har qanday qalbida vatan ishqi bo'lgan insonni befarq qoldirmaydi deb o'ylayman. Sportchi, sport mening hayotimda bir bo'lagiga aylangan. O'zimda sportda shug'ullanishga sog'ligim sabab avtohalokatga uchraganman, imkon bo'lmagan, lekin ularning g'alabalaridan kuch quvvat olaman. Mana hozir sizni muxlislaringiz yig'ilgan, ziyoli insonlar, hurmatli ishtirokchilar. Ovozingiz eshitilmayapti. Mikrofonni yoqib yuboring. Hurmatli ishtirokchilar, kimda savollar bo'lsa, mikrofonni yoqib savol berishingiz mumkin. Mikrofoningizni yoqib yuboring. Marhaba. Mikrofonimiz yoqilgan. Bo'ldi, yondi.
Gel. Merhaba baba. Bana yakında, bana şu kullada, ona ilgisi yaptım. Şer yazdınız. Şu şer ismi oku verseniz. Sıkılsa ben bulur adım. Ya yok, bu kadar. Ha, Hop oladı. Hazır. Men sizlarga ona jonimga yozgan she'rimni aytib bermoqchiman. Bu she'r yuragim. Mikrofon yo'q boring marhaba. Sen hayotda eng inson uchun eng qadrli, eng ulug' zot bu ona bo'lar ekan. Men hayotda hayot sinovlarida ona jonimni tuzlaridan hech ham chiqmaganman, lekin betob bo'lib ozroq qiynab qo'ydim deb men onamni yig'latib qo'ydim nomli she'r yozgandim. Shu she'rim hayotning nimalari bilan mana dunyo talantlari iste'dodlar uyushmasiga a'zo bo'ldim, ko'pchilikning e'tirofiga nima qildi? Umr o'zi aytinglar qancha ko'z yoshlarin to'kdimda ancha yuragimda qoldi tuguncha men onamni yig'latib qo'ydim tal narsaga olibman yotib ko'z yoshi qotib men onamni ona jonim ko'ngli buzildi yurakkinam go'yo men onamni Maya bana okul yaptı. Mikrofonu yaşlı yaptı. Ben onamını yığlatıp koydum. Arzıydı mı şiirim kuz yaşka? Men onamni yig'latib qo'ydim. Mikrofonimiz yoqilgan, biz azob. Ha, ishlayapti, ovozingiz ishlayapti. Ashir, eshitdilaringizmi? Orada bir uzilib qoldi. Eshitmadilaringizmi? Yo'q, yo'q, antennangiz yaxshimi? Sizda sinyal bo'lmayapti, uzilib qolyapti. Chiqmadimi? Ha, ha. Ovozingiz uzilib kelyapti. Aloqangiz yaxshi emasmi? Mana chiqsa yo'q. Qayerga ketdi? Merhaba baba. Merhaba baba. Mikrofon yoqing. Shirda baya to'liq eshitilmagan bo'lsa, hozir yana aytmoqchiman. Inson hayotda hech qachon ona hech kimni ona joni yig'lamasin. Ona inson uchun ona yig'lasa bundan azob narsani o'zi bo'lmas ekan. Men betob bo'lib biroz onamni qiynadim deb bir she'r yozgan edim. Umr o'zi aytinglar qancha ko'z yoshlarin to'kdimda ancha yuragimda qoldi tuguncha men onamni yig'latib qo'ydim. Sal narsaga olibman yotib onam qoldi g'amlarga botib yuzlarida ko'z yoshi qotib
Men onamni yig'latib qo'ydim. Injiqligim ancha cho'zildi. Ona jonim ko'ngli buzildi. Yuragim go'yo uzildi. Men onamni yig'latib qo'ydim. Qizingizki u taqdirga ko'ndi. Yig'lamaydi, ko'z yoshi tindi. Onam siz ham yig'lamang endi. Men onamni yig'latib qo'ydim. Arziydim she'rim ko'z yoshga. Boshim urib yoraymi toshga. Ona jonim, men onamni yig'latib qo'ydim. Kitoblarim nomin sanaydi. Endi qizim ko'plar taniydi. Ay yig'latmasam sizni qaniydi. Men onamni yig'latib qo'ydim. Boshingizni mag'rur ko'taring. Dardlaringiz barin itaring. Bu azobdan meni qutqaring. Men onamni yig'latib qo'ydim. Azizlarim, hech qachon onajonlar yig'lamasin. Baxtimizga sog' bo'lishsin. Rahmat. Mahfoza, mana SMS tarzida savollar yo'llashdi. Sizga o'qib beraman hozir mana kelgan savollarimizni. Xiva tumani 39-chi maktab kutubxonachisidan savol keldi. Eng birinchi she'ringiz nima haqda va uni necha yoshda yozgansiz? Mening eng birinchi she'rim Allohning marhamati bilan 37 yoshimda she'r yozdim. Birinchi prezidentimizga bag'ishlab yozgan edim. Birinchi she'rim ham, birinchi kitobim ham birinchi prezidentimizga bag'ishlangan. Birinchi kitobim Temir Shirinov tomonidan Islom Karimov muzey fondiga kiritilgan. 37 yoshimda qo'lga qalam olganman hayotning sinovlarida. Aytib olasizmi shu she'ringizni? Ha, u 60 ko'plik yodnoma qisqagina nimasini aytib bermoqchiman. Amor Temir Mirzo Ulug'bek bobomlariday uchmagay nomi jahonda o'zbekning o'rnini topdi. O'zbegimning buyuk islomi, islom dinimiz nomi ulug'dir. Karim sharifi juda qutlug'dir. Abdug'ani Allohning quli. O'zbekni bek qilgan zabardast o'g'li doimo qalbimizda siz biz etkaymiz yod. Ona zamin shonli quldadir. Bundan da yuksalib bo'ladi obod. O'zbekiston kelajagi porloq yo'ldadir. Hurmatli ishtirokchilar, kimda savollar bo'lsa, berishingiz mumkin mikrofonni yoqib. Zonda. Ekranga chiqaring. Mana yana keyingi savolni o'qiyman, Marhaba. Navoiy viloyat bolalar kutubxonasidan savol yo'llashdi. Assalomu alaykum, Marhaboxon Karimova. Sizni ijodingizni har doim kuzatib boraman. She'r yozishda nimalardan ilhomlanasiz? Savol uchun kattakon rahmat. Mening eng asosiy ilhom manbayim bu yurtimiz bayrog'i ko'tarilsa, ana shundan ilhom olaman. Hayotimga yurt qalbimda vatan ishqi borligi uchun yaratgan Allohga shukronalar qilaman. Yurtimiz bayrog'ini men ham ko'tarsam degan qalbimda tuyg'ular bor edi. Allohning marhamati bilan menga shu ilhomni chempionlar berishdi. Medalimda yurtim bayrog'i bor. Men baxtli yurtning baxtli ayoliman. Rahmat, juda ham baxtli ayolsiz haqiqatdan. Rahmat. Mana yaqinda ham sizning yoningizga borganimizda guvohi bo'ldik. Jahon chempionlari kelishdi. O'sha kuni ham uchrashdik. Sport telekanalidan sportchilar sizni qo'llab-quvvatlashadi, to'g'rimi? Shunday. Har bir sportchi haqida, jahon chempionlari haqida siz she'rda yozgansiz. Shunday. O'sha mana qaysidir jahon chempioni bo'ldi-ku sportchilarimiz. O'sha har bir sportchi haqida she'r yozayotganingizda nimalarga e'tibor berasiz? O'sha mana qaysi sport turi bo'yicha chempion bo'ldi, o'shanga mos qilib yozasiz-ku. Qanday ilhomlanasiz? O'sha g'alabasidan. Ularni men ular bilan darosda har bir nimada, chunki mana Allohga ming bora shukr, chempionlar chet elda bo'lsa ham, mana meni qo'llab turgan rahmatda aka Ro'zi Oxunov murabbiylaridan,
To'lqin aka Qilichev, O'zbekiston boks federatsiyasining rahbari Sakin aka Po'latov, Mirshoh aka Tillaboyev, Sardor Toshxo'jayev, u kishilar meni O'zbekistonimizda mana chetda bo'layotgan har bir tadbirlariga taklif qilishyapti. Humorinaga taklif qilishdi, Zo'r TV'ga taklif qilishdi, tunon Osiyo chempionatiga ham taklif qilishdi. Operatsiya bo'lib yerda bo'lib qoldim, borolmadim. Lekin ular chempionlar chekkadan emas, Bahodir Jalolov, Murodjon Isroil marhabobga duo qiling deb xabarlar jo'natishadi. Jangga chiqayapman deb men ularni doim yonida bo'lishim kerakligini his qilaman. Kim bilan jang qilayotganini, qanday jang qilganini kuzataman. Rosti ularga agar bir zarba tushgandek bo'lsa, og'rig'ini o'zimda his qila olamanda. Bahodir jonni mana shu yerga tashrifida Bahodir bilan o'tiribmiz. Uni men qalb tuyg'ularini shunday anglab yetdimki, Bahodir jon aytayapti: Marhaba opa, men hamma narsaga ana qildim. Faqat bir narsa qalbimni ezadi. Bu kunlarni otam ko'rmadi dedi. Keyin shunday she'r yozib, Bahodir jonga nima qilsam? "Ey marhaba opa, hozir yozdingizmi?" dedi. "Ha, albatta" dedim. Bu meni samimiy yurakdan aytmasam bo'lmayotgan qalb so'zim dedim. Shundan keyin Bahodir jon qadirdan ukam bo'lib hozir dunyo havas qildi hayratda. Zabardastay Timurday mushi Bahodirda ko'rdim bir timsol. U O'zbekning mart alpomishi. Martlik ko'rdim, jasorat ko'rdim. Omad baxtlar esar sabodan. Qalbingdagi aks etdi o'g'lon. Otang qutlar seni samodan. O'ksimagin otang chirog'in. Sen parmatting manguga yoqib. Qancha faxr g'ururlar bilan samolaridan turgandir boqib. Mart o'g'londan kelib turibdi. Alpomishning o'tkir nafasi hayajonda ko'zda yosh bilan onasiga keldi havasim. Omad baxtlar doim tilayman. G'alabalar har vaqt yor bo'lsin. O'zbekiston faxr g'ururi mart o'g'lonlari doim bor bo'lsin. Rahmat. Marhaba. Rahmat. Rahmat kattakon javob uchun. Mana bizlar hozir ayni paytda webinar onlayn konferensiya Telegram guruhimizda va Respublika bolalar kutubxonasining YouTube kanalimizda va Zoom dasturida kuzatib turishibdi. Kuzatuvchilarimiz SMS tarzida savollar yo'llashyapti. Savollarni o'qib berishda davom etaman. Mana Payariq tumani 18-chi maktabdan savol yo'llashibdi. Assalomu alaykum. Eng yoqtirgan she'riy kitobingiz qaysi va oilangiz haqida gapirib bering deb yozibdi. Men eng yoqtirgan she'riy kitoblarim ustozlarni hamma ijodkor ustozlarni she'riy kitoblarini o'qib nima qilaman? Muhammad Yusufning ustoz Muhammad Yusufning she'rlarini o'qib kelyapman. Hozirda Durman ijodkorlar klubimizda rahbari Turon fanlar akademiyasining vitse-prezidenti ustozim akademik Amir Xudoyberdi shu kishini shogirdiman. Hayotda meni birinchi ustozim Lola opa bo'lib hayotda menga bir to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. Hozirda Durman ijodkorlar klubini rahbari ustozim akademik Amir Xudoyberdidan tahsil olayapman. U kishi menga mana shu O'zbegim alpomishlari nomli kitobimga muharrirlik ham qildi. Meni qo'llab-quvvatlayapti ijodimni. Ustozlarga barchasiga mehrim, hurmatim baland. Oilam haqida gapirsam, 3 qizim, 1 o'g'lim, 2 shiringina nabirajam bor. Allohga ming bor shukrlar bo'lsin. Ovozingiz eshitilmay qoldi, marhaba. Oilam haqida gapirsam, 3 qizim, 1 o'g'lim, 2 shirin nabirajam bor. Shu o'rinda men oilam haqida aytishim kerak. Hayotda sinovlarida qaynona onajonimga, qaynotamga, turmush o'rtog'im Otabek akaga, ota-onam, aka-ukalarimga, hamma-hammasiga, farzandlarimga rahmatimni, mehrimni aytmoqchiman. Mana shunday qiyin kunlarimda yurolmay qolganimda qaynonam qo'limdan tutdi. Qaynotam, turmush o'rtog'im hech qachon mehrini ayamadi. Kitoblarimni chiqarib berishga, qo'shni viloyatlarda tadbirlar bo'lsa qaynona onajonim
Doim meni qo'limdan yetaklab bordi. Hayotning ko'p sabog'ini men sizdan oldim. Bir lahza shu haqda men o'yga toldim. Yuragim so'ziga men quloq soldim. Tilimda desam ham qaynonam xolam, yurakdan aytaman siz meni onam. Shunday baxtli oilaning baxtli kelini bo'lganimdan baxtliman. Rahmat. Baxtingiz bardavom bo'lsin, abadiy bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. Savol. Keyingi savolga o'taman. Payariq tumani 6-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi kutubxonasidan savol berishdi. Assalomu alaykum, marhabo Karimova. Siz yana qanday mavzularda ijod qilish niyatidasiz? Assalomu alaykum, savol uchun kattakon rahmat. Endi O'zbekiston boks federatsiyasi menga ishonch bildirib, kitobimga homiylik qilishdi. Men endi o'zbegim alpomishlari 1 2 3 qilib umuman yurtimiz sportchilarini tarannum etib, yurtimizda mana eng yutuqqa, katta yutuqqa erishgan sportchilarni mana shu kitobning muqovasiga nima qilib, endi bizning farzandlarimiz emas, farzandlarimiz chet el nimalari, masalan, Shvarsenegger unday nima emas, bizni Bahodir Jalolov, Muhammad Ali, Firdavs, Isroil Murodjon kabi qahramonlarimizni ko'rishadi, ular haqida she'rlarni o'qishadi deb niyat qilib, shu yo'nalishda ketib, davom ettirmoqchiman. Gapiravering, Marhaba. Men mana shu kitobimni davom ettirish niyatim bor. O'zbegim alpomishlari 2 3 4 bo'lib, Alloh nasib etsa, kuch quvvat bersa, boshqa sport turlarida ham eng katta yutuqqa erishayotgan insonlarni tanishtirib, mana shu kitobning muqovasiga suratlarini chiqishiga harakat qilmoqchiman. O'zbekiston boks federatsiyasini ishonchini oqlashga astoydil harakat qilaman, vatanimni ishonchini oqlashga harakat qilaman. Rahmat, ilohim, niyatlaringizga yeting, ijodingizga omad tilaymiz. Mana keyingi savolga o'taman. Yana Payariq tumani 18-chi maktabdan. Marhabo opa, sog'ayib keting, ilohim. Sizdan ko'plab she'rlar kutib qolamiz deb fikr yozibdilar. Keyingi savolga o'tamiz. Rahmat. Qiva tumani 39-chi maktab kutubxonachisidan savol kelibdi. Yana qaysi mavzularda ijod qilasiz? Bu savolga javob berdilar. Keyingi savolga o'tamiz. Men keyingi savolimni javob berdingiz. Keyingi savolni o'qiyman. Matluba Akramovadan savol keldi. She'r mutolaa qilishning inson ruhiyatiga ta'siri qanday? Sizning fikringizcha? Rahmat savol uchun. She'r mutolaa qilishni inson ruhiyatiga juda katta ahamiyati bor. Bu izgulikka chorlovchi tarbiyaviy ahamiyati katta bo'lsa, albatta she'riyat bu izgulikka chorlaydi. Rahmat savol uchun. Chunki men ota-onang olgin duosin degan bir she'r yozgan edim. Ko'pchilik shu she'rdan hayotimizga nimadir oldik degan fikrlari bildirishdi. Bu men uchun juda katta quvonch bo'ldi. Farzandtirsan, aslo unutma. Ularga ham hech oson tutma. Yig'latib ko'y yaxshilik kutma. Ota-onang olgin duosin. Gapirmagin biroz baqirib, o'ksimasin qalbi haqqirib, mehr bilan qo'ygin chaqirib, ota-onang olgin duosin, zarda so'zing hech ham sezdirma, besabab ko'p yurak izdirma, mehr izlab sarson kezdirma, ota-onang olgin duosin, keksayganda uyma-uy sarson, umrim bo'ldi demasin xazon, barchamiz ham dunyoda mehmon. Ota-onang olgin duosin, volidangni qorniga sig'ib, qancha azob tortgandir tug'ib, o'z uyida qo'ymanglar bug'ib, ota-onang olgin duosin, otang mehnat qilib uy qurgan, o'g'lim bor deb ko'ksiga urgan, g'urur bilan quvonib yurgan, ota-onang olgin duosin, kasal bo'lsa tegdi deb jonga, shak keltirma qalbda iymonga, xizmat qilgin buyuk insonga. Ota-onang olgin duosin, keksayganda bo'ling tirgagi, guruchni ham bo'lar kurmagi, marhaboni demang ertagi, ota-onang olgin duosin,
barcha farzandlarga ota-onalarimizning duosini olish nasib qilsin. Rahmat, Marhaba opa. Rahmat, guruhimizda ham fikrlar bildirishgan. Ovozingizni eshitib juda ham xursand bo'ldim deb fikrlar bildirishgan. Hali o'zingiz o'qib ko'rasiz, u guruhimizda borsiz. Yana SMS tarzida kelgan savollarni o'qishda davom etaman. Assalomu alaykum, Marhaba opa. Men Qashqadaryo viloyat bolalar kutubxonasidanman. Sizning she'rlaringizni kuzatib boramiz va kanallar orqali yoritib boramiz. Mening savolim, birinchi ustozingiz haqida aytib bersangiz, u kishi haqida aytib o'tsangiz. Javob uchun oldindan rahmat. Bu savol uchun avvalambor assalomu alaykum, kattakon rahmat aytaman. Insonning hayotdagi o'rnida ustozining juda katta ahamiyati bo'lar ekan. Mening eng birinchi ustozim tog'ajonim Hamroyev Normurod tog'am, shu kishiga men she'r yozdim deb ko'rsatganman. Tog'am ustozim Lola O'raqovani oldiga yubordi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi. Lola O'raqova meni bir ko'rgandan marhaba, senda iqtidor bor ekan deb olib keta olasan deb she'rlarimni qo'llab-quvvatladi. Chunki o'ylab qarasam, agar hozir ustozim menga shunday ko'mak berib qo'llab quvvatlamaganda men mana shunday hayotda mana 7 yil bo'ldi operatsiya bo'lganimga yurolmay qolib, shunda men hayotimni qanday tasavvur qilar edim? Ustozim agar meni shunda yo'q bu she'r emas deb qaytarganda deyman. Men ustozim Lola opadan bir umrga minnatdorman. Hayotimga farishta misol she'riyat dunyosiga olib kirdi. Rahmat. Javob uchun keyingi savolni o'qiyman. Marhaba Karimova, qaynona onam she'ri menga juda yoqdi. Shu she'rning elektron nusxasi bo'lsa tashlab bering deb yozgan. Xo'p bo'ladi. Albatta tashlab beraman. Xo'p. Dilfuza singlimizdan savol kelibdi. Marhamat tumani 6-maktab kutubxonachisiman. Marhaba opa, biz sizni muxlisingizmiz. She'rlaringizni doim o'qib, tinglab boramiz. Sog'ayib keting ilohim, deb yozgan ekanlar, fikr bildirib. Hurmatli marhaba opa, maktab kutubxonachilari uchun ham she'r yozsangiz degan taklifimiz bor. Juda xursand bo'lardik, debdi 3-maktabdan Gulnoza ismli ishtirokchimiz. Albatta, kitobxona sizlar, ziyo ulashuvchi sizlar, sizlarga qancha yozsak kam, chunki sizlar sabab har bir rosti meni qo'llab-quvvatlaganlaringiz, mana Nargizaxon singlim tashrifingiz, umuman kitobxona webinar onlayn kitobxona jamoasida har birlari sog'ligimni so'rab xabar olishib turdi. Bu men uchun juda katta kuch bo'ldi. Nargizaxon deb singlim bilan tanishish baxti muyassar etdi. Mana Muhammad Alilar kelganda men juda baxtliman. Sizlarga meni qalb so'zlarim hozirgina yozgan edim, o'qib bermoqchiman. Kutubxonachilarga mehringizga ta'zimdaman men. Osmonlarga uchdim xub go'yo. Qadirdonlar, bebaholarim, taratasiz siz ilmu ziyo. Ilm oling, intiling deysiz, ezgulikdir xitoblaringiz, oltindan ham qimmatdir meros, dur javohir kitoblaringiz, mehringizni his etib turdim, qalbga joylab go'zal tuyg'uni, og'riqlarim barin unutdim, ko'rmasam-da tunlar uyquni, buyuklarga beshik bo'lgan yurt, ulg'aytirgan qancha dahoni, og'ir paytda unutmadingiz, oddiygina siz marhaboni. Omad tilay, men baxtlar tilay, sharaflidir ulug' ishingiz, duo qilib doim so'rayman, parvoz qilsin ko'kka qushingiz. Respublika kutubxona jamoasi hammalaringizni yaxshi ko'raman, mehrim, hurmatim. Rahmat. Rahmat, Marhaboxon Karimova. Assalomu alaykum, rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Kimda savollar bo'lsa, mana berishingiz mumkin, mikrofonlarni yoqib gapirsangiz. Marhaboxon Karimova. Savolim bor edi Marhaboxonga. Marhamat, marhamat. Ustozim, assalomu alaykum singiljonim, marhaba. Savolim quyidagicha. Mumtoz adabiyotga qaysi nazar bilan qaraysiz va mumtoz adabiyotdan nimalarni olish mumkin?
Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Sizni ko'rib turganimdan juda xursandman. Rosti mana shu qiyin paytlarimda siz ham doim meni yonimda bo'ldingiz. Mehringiz uchun rahmat ustoz. Mumtoz adabiyot haqida rosti sizni she'rlaringiz, sizni ijodingiz, audiolaringizni doim eshitib boraman. Mumtoz adabiyot insonni ezgulikka chorlaydi. Insonni qalbiga sokinlik, iliq tuyg'ularni kiritib boradi. Sizlardan o'rganib, biz ham mumtoz adabiyotda ham yana ijod qilish niyatimiz bor. Ustoz, sizni ko'rganimdan juda xursand bo'ldim rosti. Bo'ldi, ke rahmat, chiqib ketaveraman mana. Hozir o'chdimmi, bo'ldimi, qanday chiqib ketaman? Ha, o'chirdi, lekin davom etyapti, mendan chiqib ketaman. Ha? Öştüm. Ovoz va so'rarkan. Rahmat, marhaba xon. Doimo sog' salomat yuring. Ijodingizga ijod tilayman. Rahmat ustoz, sizni ko'rganimdan xursandman. Sizdek ustozlar ijodkorlar davrasida ekanimdan juda baxtiyorman. Rahmat ustoz. Biz ham juda ham baxtiyormiz. Sog' bo'ling doimo. Sizni men qaynog'imcha deyman. Rahmat ustoz, rahmat. Rahmat. Rahmat sizga ham. Marhaba, keyingi savolni o'qiyman. Hurmatli ishtirokchilar, iltimos qilaman sizlardan mikrofonlarni o'chirib qo'yinglar. Yo'da birinchi sinf o'quvchilari yig'ilmagan, hamma ziyoli, katta-katta odamlar yig'ilgan. Ma'naviyatga, adabiyotga qiziqqan insonlar yig'ilgan bu yerda. Xo'sh, aytasizlarmi? Xo'rozga o'xshab qichqirasizlarmi? Jurjacha bo'lasizlarmi? Mikrofonni o'chirib qo'yib, bemalol sayrashingiz mumkin bo'ladi. Bizaga eshitilish shart emas. Marhaba, va keyingi savolni o'qiyman. Kayfiyatimizni tushirmasdan davom etamiz. Har xil vaziyat bo'lib turadi. Chunki odamlar hammasi o'zini hurmat qilishni bilmaydi hozirgi paytda, shuning uchun boshqalarni ham hurmat qila olmaydi. Bunga e'tibor bermaymiz va davom etamiz suhbatimizda. Keyingi savolimiz Habiba G'afurova 6-maktabdan yo'llabdilar. Assalomu alaykum, marhabo va ijodingizga juda havasim keldi. Ijodkor insonlarda haqiqiy muhabbat tuyg'ulari bo'ladi deganlari sizning she'rlaringizda yaqqol namoyon bo'libdi. Ijodingizga omad tilayman. Ilohim sog'ayib keting deb yozibdilar. Keyingi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum. Kattakon rahmat e'tiborlaringiz uchun, mehrlaringiz uchun. Aha, rahmat. Xorazm viloyati Yangiariq tumani 9-maktab kutubxonachisi. Savol: Marhabo xon opa, sog'ayib keting ilohim. Siz nafaqat ijodkorsiz, balki matonat timsolisiz. Sizga omad. Kattakon rahmat. Buni o'qidim. Mana shuncha yo'qlab turib, shuncha vatanimizni har tarafidan savollar kelib, meni yo'qlab turganliklaringizni o'zi baxt. Men shu o'rinda qalbimda vatan ishqini solgan Yaratganga shukrona qilib, vatan haqida she'rimni aytib bermoqchiman. Marhamat. Vatanimga mehrim beqiyos, sevdim uni jonimdan ortiq, kerak bo'lsa butun hayotim ona yurtga qilaman tortiq. Muhabbatim tog'dan-da yuksak, torta olmas hech bir tarozi. Jonim senga fidodir vatan, bu yuragim bergan ovozi. Musaffodir samo falagim, mehrim guli tinmay g'unchalar, ko'z qarog'im ozod malagim. Rahmat. Rahmat, marhaba opa. Ovozingiz eshitilmay qoldi. Marhaba opa. Marhaba opa, eshityapsizmi seni? Assalomu alaykum. 56-maktabdanman. Savolim bor edi hozir. Ovozni eshitilsa. Ha, hozir marhaba opa bilan bitta bog'lamaylik. Marhaba opa, sizni eshityapsizmi? Ularning ovozi kelmayapti. Aytaman. Marhaba opa, ovozingiz kelmay qoldi. Qizlar ham ko'rmay qoldi chog'i. Ha, hozir qayta ulanadilar ular. Ular ham keyin chiqib qoldi.
Hozir qaytavlanadi. Savol bermaydiganlar, tinglovchilar, iltimos sizlardan mikrofonlar o'chirilgan tursin. Marhaba, eshityapsizmi? Ovozimizni. Ha, eshityapman. Ha, endi ulandikam. Mana savollar bor ekan maktabdan, mana o'qituvchilar, kutubxonachilar qatnashyapti. Marhamat. Savolingizni berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Men hozir juda yaxshi bo'lyapti mana bu yig'ilishimiz. Farzandlaringizdan she'r yozishga qiziqadiganlari bormi deb so'ramoqchi edim. Sizga zinzam bor, sizga o'xshab she'r yozmoqchi bo'lganlar. Assalomu alaykum. Rahmat avvalambor savol uchun. Ha, meni farzandlar o'g'lim ham, qizim ham qiziqadi. Kichkina qizim viloyat bo'yicha tanlovlarda g'olib bo'lib, g'oliblar safida kitoblari chiqar. Kitobga g'oliblar safida she'rlari kitobda chiqdi. Men 37 yoshimda she'r yozgan bo'lsam, u mendan oldin yozgan edi. Allohga shukr, hozir farzandim, qizim Ota Murodova Ruxsora she'rlar yozib, ijod olamida harakat qilyapti. Assalomu alaykum. Marhaba Karimova. Savolim bor edi sizga. Alaykum, bindayam bu digi. Qandaryo viloyat bolalar kutubxonasi xodimasiman. Marhaba. Savolingizni qaytarib yuborasizmi? Uzr, bizga ovozingiz kelmay qoldi-da. Yo'q, ovoz. Savolim, kuchli dardni yengishda adabiyot gulshani sizga bergan daldasi va siz o'shandan qanchalik kuch ola oldingiz? Rahmat oldindan javob uchun. Kattakon rahmat savolingiz uchun. Hayotning nimalarida rostdan aytsam, adabiyot bu ilhom bera olar ekan. Kirar ekan. Da bunatdi. Ayta olaman, men o'zimni shoir demasman. Qanday qilib bo'layin shoir? Zerikmasin yotganda deya tutqazdim qalamni taqdir. Men o'zimni shoir demasman. Uyqumni yo'qtimda maromi. She'rni yozib olsam yurak tatib olar oromi men o'zimni shoir demasman ilhom bilmas ekan shafqatni og'ir paytda yonimda uchun aytay unga katta rahmatni men o'zimni shoir demasman qanday qilib bo'layin shoir zerikmasin yotganda deya tutqazdim qalamni taqdir Rahmat opa, sizga sog'lik, salomatlik tilayman. Ijodingizga ijod qo'shilsin. Rahmat. Surxondaryo viloyati barcha muxlislar nomidan sizga shifo tilab qolaman. Rahmat.
Marhamat, hurmatli ishtirokchilar, yana ikkita savol bo'lsa berishingizlar mumkin. Men Andijon viloyati hokimligidan 35-chi maktab kutubxonasidan Yolqinay Yarimovam. Marhaboxon. O'ziga ma'lum mana fevral oyi buyuk ikki allomalarimizni daholarimiz savollar tayyorlari. Shular haqida ham she'r yozganmisiz? Javob uchun oldindan rahmat. Bismillahir rohmanir rohim. Savol eshitildimi, Marhaba opa? Marhaba opa. Hozir menimcha eshitasizmi? Eshitilyaptimi? Fevral oyi buyuk daholari nimasi? Ana shu yerini eshitdim. Demak, Hazrat Navoiy bobomiz Bobur haqida, ular haqida ham yozganman. Hozir aytib bersam, Navoiy bobom, buyuk bobom Hazrat Navoiy avlodimiz ulug' dahoni asar yozdi adabiy tilda, olam berdi yuksak bahoni. Asarlari o'lmas bebaho. Qo'llarimga tursam varaqlab, butun dunyo bu olamga ulashmoqda ziyo yaraqlab. Ona tilim tarannum etib, dunyolarga qani taratsam, adabiy til javohiridan o'lmas nodir asar yaratsam, ajdodlarga hurmat, muhabbat qalbimizda yorqin etar aks, bizni o'zbek buyuk millatdan ko'plab chiqqan qancha buyuk shaxs, buyuk bobom Hazrat Navoiy, avlodimiz ulug' dahoni asar yozdi adabiy tilda. Olam berdi yuksak bahona. Rahmat, Marhaba. Rahmat. Keyingi savolni o'qib beraman. Pastdarg'on tumani 65-chi maktabdan savol yo'llashibdi. Assalomu alaykum, Marhaba. Sizni ko'rib turganimizdan avvalambor xursandmiz. Sizni she'rlaringizni juda yaxshi o'qiymiz, yaxshi ko'rib o'qiymiz. She'rlaringiz hayotdan olingan. Sizga savolim, kitoblaringizni adadi nechta nusxada chiqqan? Javob uchun oldindan rahmat. Samarqand viloyati Pastdarg'on tumani 65-chi maktab xonachisi Ro'zaqulova Gulvera. Savolingiz. Assalomu alaykum. Rahmat savol uchun. Birinchi kitobimni o'z nusxada, birinchisi nusxada chiqqan edi. Ikkinchisi İkinci kitabım ham yuzdan nima qildi, lekin keyinchalik nashr qilinib nima qildi. Uchinchi kitabım O'zbegim Alpomishlari, bunga boks federatsiya nima qilinib 650 nusxada nashr qilindi. Hozir O'zbekiston boks federatsiyasi tomonidan endi sport maktablari tarafidan tarqatiladi degan xabar bor. Yarmi nashriyatda, yarmi federatsiyada bu kitobga homiylik qilgan O'zbekiston boks federatsiyasi. O'zbekiston boks federatsiyasidan bu kitobni olish imkoniyati bor. O'zbegim Alpomishlari kitobingiz mana yaqinda chiqdi. U mana endi yana nechta nusxada hozir nashrdan chiqyapti yana. Hozir bosmaxonada-ku? Ha, hozir 650 nusxada tayyorlangan. Endi sport vazirligi hamma joylarga tarqatilamiz dedi. Alloh nasib etsa nashri ko'paytiriladi degan xabarlar bor. Umid qilib turibman, Xudo taqdir qilsa. Xudo xohlasa. Hamma viloyatlarga beriladi. Alloh nasib etsin. Ha. Chunki sport vazirligidan Otabek aka Ishmamatov oldin ham sportchilarga bag'ishlangan maqolaga she'rlar, chunki sportchilarni ruhlantirishga kerak degan qonun bu. Oldin bo'lmagan, sizda bor ekan kitobingizni qayerdan nima qilsak bo'ladi deb federatsiya bilan, nashriyotlar bilan gaplashamiz deb telefon qilishdi. Rosti juda xursand bo'ldim. Qaniki bizni chempionlar
чемпионларды, мен чит елден нималарны имас Шварценеггер я Тайсонларды имас, безнең фарзандларыбыз Мухаммад Али, Баһадур Джалалов, Исраил, Мураджан Шахрон, менә безнең каһраманнар. Менә шуларны укышса, күрсә, уларга интилса, арамыздагы каһраманнар, чөнки улар идеал, ул безнең арамызда. Уларга хавас кылып, алга кадамнар ташлаткан күп чемпионлар yetişip чыкты. Аллаһ насип итсә, чыкыяпты хам. Rahmat, Marhaba. Keyingi savolni o'qiyman. Xiva tumani 39-maktabdan Gulnozaxon yo'llab. Sherlaringiz. Xiva tumani 39-son maktabdan Gulnozaxon savol yo'llatdilar. Xiva tumani kutubxonachi, o'zingizni shaxsiy kanalingiz bormi? Ijodingizni doimiy kuzatmoqchiman. Savol yana qaytarib bersangiz, iltimos. O'zingizni shaxsiy kanalingiz bormi? Ijodingizni doimiy kuzatmoqchiman deb so'rabdilar. Ha, kattakon rahmat e'tibor uchun. Mening ustozim Marhaba Karimova, u kishi bilan ismi sharifimiz bir xil bo'lgani uchun Marhaba Karimova Qashqadaryo deb latincha yozsa, mening Telegram kanalim bor. Chiqadi. Marhaba Karimova Qashqadaryoda. Lekin webinar, maktab kutubxonachilari Telegram guruhlariga tashlab qo'yganmiz. Marhaba kanalidan o'sha linklari bilan sherlarini, e'lonlarini tashlab qo'yganmiz. Agar bor bo'lsangiz, ulanishingiz mumkin. Yana bir bor tashlab qo'yamiz. Rahmat. Marhamat, hurmatli ishtirokchilar, kimda savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Bulung'ur tumani 42-maktab kutubxonachisiman. Marhaba Karimovaga eng birinchi navbatda Allohdan shifo so'rayman. Oilasi, yurtimiz baxtiga omon bo'lsin. Marhaba opa, agar eshitib turgan bo'lsangiz, ijodkor xalqiga juda havasim ketadi. Havas qilaman. Chunki ular qalbidagi dardlari, alamlarini yerlarga to'kib soladi, deb o'ylayman. Qanday shunday bir nimalar bo'ladimi yoki kimdir sizga zakaz beradi, yozasizmi yoki qalbingizdagini to'kib solasizmi dardlaringizni fikrlarga? Sizlarga havas qilgan joyim deb bizlar qiynalsak yoki qalbimizda qandaydir dardlarimiz bo'lsa, to'kib solmaymiz. Rahmat oldindan javob uchun. Rahmat savol uchun. Kattakon rahmat savol uchun. Chunki ijodkor uchun eng muhimi dardlarini qog'ozga tutib olsa shunchalar yengillik his qiladiki, bu qog'ozga to'kib olganda yengillik his qiladi. Men qalb so'zlarimni ko'proq qog'ozga to'kaman, chunki menga ko'pchilik baxt haqida, baxtni qanday tasavvur qilasiz deganda, men yurolmay qolib baxtni shunday tasavvur qildim. Bu baxt haqidagi she'rim Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlarida ham bosilib chiqdi. Shuning uchun ham xursandman. Ko'pchilik menga bunga qanday erishdingiz degan savolni beradi. Men faqat shukr qildim deb, shukr qildim deb ayta olaman. Shu shukronalik ortida mana Telegram kanallariga she'rni tashladim. Ustozlar chet el davlatlarida ham she'rlarim chiqqanidan juda baxtliman. Baxtni shunday aytmoqchiman. Erta tongdan turolsang, qadam tashlab yurolsang, yorug' dunyo ko'rolsang, mana shuni o'zi baxt. Gavdangni ko'tarolsang, dardingni itarolsang, o'zingni qutqara olsang, mana shuni o'zi baxt. Sog'lik qadrin bilolsang, yugurib ish qilolsang, quvonch bilan kulolsang, mana shuni o'zi baxt. Uxlolmay to'lg'on qiynalmasang, mehringni qizg'onmasang, mana shuni o'zi baxt. Mana shu oddiy yurishni baxt ekanligini his qila oldim. Hamma-hammaga sog' bo'l. Ovozingiz eshitilmay qoldi, Marhaba opa. Qotib qoldi. Qotib qoldi.
Merhaba opa, ovoz eshitilmay qoldi. Sog'lom bu hayotdan olib baxtni qadriga yetmayotgan inson bir marta beriladi. Baxtning qadriga. Merhaba. Qo'yib qo'y. Yo, eshityapman. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Ovozingiz eshitildi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Har bir lahzadan baxtni qisqilib yashash kerak. Baxt haqida she'r eshitildimi? Orada bir uzilib qoldi, oxirroqda. Lekin yana oxirda chiqdi ovozingiz. Rahmat, rahmat. She'rlar uchun rahmat. Ko'plab savollar kelgan, SMS tarzida tez-tez o'qib berishga harakat qilaman. Vaqtimiz chegaralangani hisobga olgan holda. Mana Telegramdan savollar yo'llashgan. Sizga fikrlar bildirishgan. Mana Maqsuda ismli ishtirokchimiz yozibdilar. Men Qoraqalpog'istondan Maqsuda Jumaboyevna bo'laman. Siz nima deb o'ylaysiz? Qachonlardir ikkimiz uchrasha olamizmi? Deb so'rabdilar. Alloh nasib etsa uchrashamiz Maqsuda xon singlim. Anchadan beri tanishib Telegram olamida yaqin qadrdan bo'ldik. Rahmat mehringiz, e'tiboringiz uchun. Alloh nasib qilsa, shu kunlarga nasib qilsin. Ijodkorlar guruhlarida yaxshi kunlarda didorlashmoq nasib qilsin. Keyingi savolimiz 22-chi maktab Mirzayeva Tursunoy ismli ishtirokchimiz jo'natdilar. Rahmat kattakon opajon, ijodingizga ijod qo'shilsin. Kutubxonachilar haqidagi she'ringizni tashlab bersangiz, doim tansihatlik hamrohingiz bo'lsin debdilar. Rahmat, albatta tashlab qo'yaman. Webinarda hozir o'sha savolni bergan ishtirokchimiz. Keyingi savolimiz mana Zoom'da berilgan Navoiy viloyat bolalar kutubxonasidan. Marhaba opa, Navoiy viloyat bolalar kutubxonasidan. Bolam 1 sinf she'r yozadi, lekin qofiyalari to'g'ri kelmaydi. Men qanday yordam bersam bo'ladi? Qanday to'g'ri yo'naltirsam bo'ladi bolamni deb savol berishdilar. Shunday yoshgina bo'lib, avval bu savol uchun rahmat. Yoshgina bo'lib ijod olamiga kelgan murg'akgina qalbga shunday imkonni beringizlarki, mana shu to'g'ri, mana shunday joylarni mana uni qo'llab-quvvatlash kerak. Farzandlarimizga sen buni qilolmayapsan emas, sen buyuk yurt farzandisan, sen buni uddalaysan degan narsani aytish kerakligini bildim. Agar men ham yordamim tegsa, Telegram meni lechkamga yozsalaringizlar, agar nima bo'lsa jonim bilan yordam berishga harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Biz buyuk millatni, buyuk o'zbek bizning yurtimizdan qancha buyuk daholar chiqqan, yosh daholar ham ulg'ayib chiqyapti. Ularni qo'llab-quvvatlash barchamiz burchimizdir. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Assalomu alaykum, marhaba opa. Sog'ligingiz yaxshi bo'lib qoldimi? Marhaba opa, o'zingiz sevib o'qiydigan, ko'p bora o'qigan she'ringiz qaysi va shu she'ringizni aytib bersangiz degandim, debdilar. Bahor qizish kerak bu. Eshitildimi, marhaba opa? Yaxshi ko'rib o'qiyotgan hozirgi kunda yana boshqa birlardan nechinchi bo'lsa hozir mikrofonlarni o'chirib olinglar. Hurmatli ishtirokchilar, iltimos mikrofonlarni o'chirib qo'yinglar. Webinardagilar, Zoom'dagilar, iltimos sizlardan. Ulgurmayapmiz hamma mikrofonni o'chirishga. Meni ovozim eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Bo'ldi. Aytsangiz bo'ladi, javob bersangiz bo'ladi. Menga g'urur, faxr baxsh etgan alpomishlar qaytdi deganda she'rimni ko'proq so'rashadi. Olam ko'rdi o'z. To'ldi dilimga alpomishlar qaytdi elimga. Zarbasi yu usul rang-barang, raqib turar oyoqda arang.
naka o'tsam bo'ldi ya qarang, g'urur faxri to'ldi dilimga, alpomishlar qaytdi elimga, ko'tarishar bayrog'imizni, jondan sevar tuprog'imizni, tuxonch yoshlari ko'prog'imizni, g'urur faxri to'ldi dilimga, alpomishlar qaytdi elimga. Rahmat. Marhaba. Marhaba. Eshitilyaptimi? Marhaba, ovoz etgina qoldi. Ya, g'alabaning yangrar sadosi, yarashibdi medal shodasi, yurtni sevib ular fidomishlar qaytdi ilmga, ustozlarni ko'pdir ko'magi, yurt Ovozim boryaptimi? Uzilib qolyapti. Uzilib kelyapti. Bir-bir chiqmay qolyapti ovozingiz. Voy, katta. Rahmat. Marhaba, mana keyingi savolni o'qib beraman. Bizning ovozimiz eshitilyaptimi? Marhaba. Ha, get. Eshitilyapti. Keyingi savolni o'qib beraman. Eshitilyapman sizlarni hozir. Ovozlarni. Webinar guruhidagi ishtirokchilar, iltimos sizlardan mikrofonlar o'chirilgan tursin. Biz chiqara olamiz hozir webinarimizni tashlab. Ha, bu masa webinarni uzib qo'yishimizga to'g'ri keladi. Juda ham ko'p xalaq berishyapti. Assalomu alaykum, marhaba opa. Matonat sohibi, har bir inson faxrlanadigan qalbi ummon, mehri daryo opajonim. Ilohim sog'ayib keting va Qashqadaryomizga o'z oyoqlaringizda yugurib keling. Sizdan hayotga bo'lgan kuchli matonatni, hayotiy saboqlarni olaman. Opa, yaqinda yozgan she'ringiz "Dardim mening do'stimdir" she'ringizni o'qib bera olasizmi? Qamashi tumanidan sizga havasmand singlingiz Uljon Ishmamatova. Shunga savol beribdilar. Savol eshitildimi, marhaba? Ha, eshitildi. Hozir Dardim mening do'stimdir she'ringizni o'qib berishingizni so'rabdilar. Uljon aka singlim, hozir men rahmat, sizga rahmat aytmoqchiman. Hozir men ko'p ijodkor do'stlar guruhlarida borman. Shularda ichida Uljon aydagi bir matonatli singlim bilan tanishganimdan baxtiyorman. Nodira begim Shermatova, Nasibaxon opam Bekmurodova, keyin Zuhraxon, juda ko'pchilik mana shu do'stlarim, imkoniyati cheklangan do'stlar bilan tanishdim. Ularni hech qachon imkoniyati cheklangan deb ayta olmayman. Ular hayotda haqiqiy matonat sohibasidirlar. Ulardek do'stlar topganimdan men juda ham baxtiyorman. Dardim mening do'stimdir. Jonimga azobdir izar og'riqlar. Tishlarim gohida ketar g'ichirlab. Biz taslim bo'lmaymiz, yengilmaymiz hech. Yuragim hapqirar tezda pichirlab. Dardim menga qilmas zarra xiyonat, yig'laganim ko'rib kulmas ustimdan, yengilma kuchlisan deydi hamma vaqt, men roziman Alloh bergan do'stimdan, ko'rishamiz tunda uyqusiz bedor, gohida taslimman, gohida ustun, mardonavor faqat olg'a kurashgum, ming shukr qalbda iymonim butun, necha yillar hamki men bilan birga, vujudim tanamga ketgandir singib, yaratgan Allohdan faqat umidim, barcha sinovlarni o'tayin yengib, egam meni sinov berib yuborgan, taqdirimda bo'lgan avto halokat, to'satdan qo'limga tutqazdi qalam, parvoz ya to'satdan qo'limga tutqazdi qalam, yaratgan sabrimga berdi mukofot, yurt bayrog'i baland ko'tarilganda, qalbimda yonadi ilhom bayog'i, parvozlar qilaman ko'kda qush bo'lib, sezilmas hech kadim hatto oyog'im, qalbimda Allohdan o'zga do'stim yo'q, talbinganim faqat o'zi yagona, marhabo o'tgan har lahza uchun doimo qalbida bordir shukrona. Men shu o'rinda aytmoqchiman, meni ovozim yaxshi eshitilyaptimi sizlarga?
Alo, min avazım yaxşı işitilyapti mi? Yaxşı işitdi. Yaxşı işitdi. Yaxşı. Şu narsani aytmoqchiman. Hayotda haqiqiy bir jon singlimday, Nodira begim singlimday, Nasiba opamday, Sherzodda juda matonat sahibalarini ko'rdim. Ularga men bir she'r yozganman. U meni qalb so'zlarim deb ayta olaman. Ularni hech qachon kam deb emas, sog'lomlardan ziyodroq deb shu she'rni yozganman. U kisitmang ularni, kam sitmanglar ham. Ular hech kimdan emasdirlar, kam baxtli hayotga munosib bekan. Ular yaratganning sevgan bandasi. Yorug' dunyoni balki ko'rolmas, oyog'ida qadam tashlab yurolmas. Ular qilganin sog'lar qilolmas. Ular yaratganning sevgan bandasi. Yaratgan inomi hamma sinovda. Yuzlari yorug'dir bir kun so'rovda. Bilmay yig'latib qolmang alovda. Ular yaratganning sevgan bandasi. Sevgan bandaga Alloh berar dard. Qalb gulshaniga qo'ndirmaydigan taqdir sinovida ular barmar. Ular yaratganning sevgan bandasi. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Marhaba, opa. Rahmat. Sizga ham rahmat. Mana oxirgi savolni o'qib bermoqchiman. Sherzodbek ishtirokchimizdan kelibdi. Assalomu alaykum, hurmatli marhabo opa. Qancha she'rlaringiz qo'shib qilib kuylangan? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Mana shu savol uchun kattakon rahmatimni aytib qo'ymoqchiman. Chunki hozir 30-40 yaqin she'rlarim qo'shiq bo'lgan bo'lsa, shundan Dildora Kunizoqova Xalqlar do'stligida kuyladi, Begzodjon Haqqiyev Xalqlar do'stligida kuyladi, she'rlarimda Komiljon o'zimizni ijodkorlar nima qilyapti? Meni qalbimga g'urur faxr deb Sherzod Otaxonov Qoraqalpog'istondan she'rlarimni qo'shib qilib kuylayapti, u ham birinchi guruh nog'irani. Keyin qizimni inson hayotga nimani niyat qilsa yetar ekanda O'zbekiston xalq hofizi Soyibakan Niyozov qizimni to'yida borib meni she'rimni qo'shib qilib sovg'a qilishi bu men uchun juda katta kutilmagan baxt bo'lgan. Rosti buni tasavvur qilib aytish, Muxtor rais qizimni to'yiga bordi, u ham o'zimni she'rimni qo'shib qilib aytdi. Allohga shukr, ko'pgina she'rlarim qo'shiq bo'lyapti. Hozirda Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Karimboy aka Rahmonov, u kishini ham mehr e'tibori uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Soyibakan Niyozovga Qashqadaryoning bir chekka qishlog'idagi oddiygina singlisini darvozadan kirib kelsa hayratimni yashira olmaganman. Meni she'rim qo'shiq bo'lib yangrayapti, ko'zimdan quvonch yoshlari umuman tiyilmaganda shu she'rda aytib bermoqchiman. Otang betob bormi xabaring? Do'st toparsan juda ko'p yuzlab, otangdayin topmaysan izlab, xabar olgin hoziroq tezlab. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq padaring, nasihati ketdimi oshib, yurakkinang qoldini toshib, o'tirmagin boshingni qashib. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq padaring, bir kun o'tib ketsa dunyodan, ayrilasan mehri daryodan, olib qochma o'zing ziyodan. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq padaring, yashirmagin mehring kezda ayt. Otang muhtoj so'zingga shu payt, bir zumgina yoniga sen qayt. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq padaring, mehr bergan edi singdirib, umidlarin qo'yma sindirib, kuttirmagin ko'zin tindirib. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq padaring. Buni uchun yurtimizdagi shunday Soyibakaday, Karimboy aka Rahmonovday, Begzod Haqqiyevday, Muxtor akaday, barcha yurt fidoilarga ta'zimdaman. Rahmat, marhaba opa. Hozir mana oxirgi daqiqalarda yana savol kelgan, o'qib beraman. Pastdarg'om tumani 65-chi maktabdan. Marhaba opa, bizni kutubxonamizdan mahalladagi kitobxonlarimiz ko'plab yangi kitoblaringizdan so'rashadi. Yangi nusxadagi kitoblaringizni qayerdan olsak bo'ladi deb savol beribdilar. Katta rahmat, e'tibor uchun. Hozirda nasib bo'lsa
O'zbekistonda hamma viloyatlariga kirib boradi degan umiddaman. O'zbegim alpomishlari meni nomerimga yo O'zbekiston boks federatsiyasiga yo sport vazirligiga ham murojaat qilsa va kutub respublikaning hamma joylariga yetib boradi degan umiddaman. Men rahmat, mehr va e'tiborlaringiz uchun. Rahmat. Yana Urganch shahar 30-maktabdan Xo'jayev Murodali ukamiz savol beribdilar. Assalomu alaykum, marhabo va ijodingiz menga juda ham yoqdi. Iltimos, ona haqida she'ringiz bo'lsa, o'qib bersangiz. Oldindan rahmat. Xabar yozyapsizlar. Juda ko'p she'rlar yozaman. Sizni o'ylab ona ko'ngli buzilmasin, dardingizdan jigar bag'ri yuzilmasin, gul yuzida yosh qator tizilmasin, jannatingiz onangizni e'zozlang, hayotida chekmasinda ozorni, aytmang hech ham kami bo'lsa ro'zg'orni, xazonlarga aylantirmang bahorni, jannatingiz onangizni e'zozlang, tushlarida yig'lab tulsa xulqasi, ko'z yoshlarini yuvib tushsa xalqasi, Ushoqdayin cho'kib qolgan yelkasi, jannatingiz onangizni e'zozlang, ta'zim qiling ona ulug' zotiga, ulg'aygansiz, o'sgansiz qanotiga, quvonch bering iltimos hayotiga, jannatingiz onangizni e'zozlang, onalarimiz doim e'zozda bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Alo, ovozim eshitilyaptimi? Eshitilyapti ovozingiz. Ha, eshitilyapti. Telefon raqami kerak mening. Ovozim eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Nigora Jumayevadan savol kelibdi. Marhabo xon, hayotda siz uchun eng qadrli narsa nima? Javob uchun oldindan rahmat. Hayotda eng inson uchun qadrli bu qalbda iymon butunligi, ota-ona sog'ligi, vatanimiz. Vatanimizni gullab yashashi, umuman mehrni qadrlayman. Mehrli insonlarga doim mehr bilan javob berishga harakat qilaman. Qo'limdan kelgancha mehrni qadrlayman. Rahmat. Marhaba, yana webinar Telegram guruhimizda juda ham ko'plab fikrlar bildirishyapti, hali davom etyapti savollar, fikrlar. Siz o'zingiz webinar guruhimizda borsiz, hamma fikrlarni o'qib chiqasiz vaqtingizga qarab. Va bugungi suhbatingiz uchun alohida Respublika bolalar kutubxonasi tomonidan nomidan va barcha muxlislaringiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Hurmatli ishtirokchilar, fikrlaringiz bo'lsa bildirishingiz mumkin. Marhabo, telefon raqamingizni tashlang. Xo'p bo'ladi. Webinar guruhida bormisizlar? O'sha guruhga tashlab bersak bo'ladimi? Ha, bor. Webinarimizda ishlarga chiqdi. Guruhda marhabalar. Xo'p, meni bitta tilagim bor edi. Aha. Men Tayloq tumanidan 37 maktab kutubxonachisi. Marhabo Karimova. Singlimiz bo'ladilar bu kishi tengqurmi bizga matonatlariga balli. Bu kishilarni O'zbekiston ayollari matonatidan o'rnak olsa arziydigan ayol bu kishi. Umrlari uzoq bo'lsin. Bola chaqalarini baxtiga sog' bo'lsin. Ilhomlariga ilhom qo'shilsin. Ilohim. Hamisha sog' bo'lsinlar. Rahmat tilaklar uchun. Aha. Sirdaryo viloyatidan Sayfunobod tumani maktab kutubxonachilari nomidan Marhaboxonga Allohdan shifo tilaymiz va yangidan yangi she'rlarni kutib qolamiz debdilar. Sirdaryo viloyatidan. Yozishdi Zoom dasturida SMS'lar kelyapti. Xorazm viloyat Qo'shko'pir tumani 46-maktab kutubxonachisi Yusuf va Gulchihra.
Men sizni ijodingizni hamisha qadrlayman. Omad sizga, sog'lik tilayman. Yangi she'rlarni kutib qolamiz debdilar. Zoomda kelgan xabarlarni o'qidim, webinardagilarni hali ko'rib chiqasiz o'zingiz va bugungi suhbatingiz uchun yana bir bor rahmat aytamiz. Xudo xohlasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Har doim sog'lik, baxt, omad, quvonch va bilaman juda ham xotirjam ayolsiz, chunki ichki xotirjamlikka erishgansiz. Siz bilan ko'rishib gaplashdik va juda ham maza qildik, yaxshi suhbat bo'ldi va xudo xohlasa yana yaxshi kunlarda ko'rishamiz degan niyatdaman. Hamkorligimiz ham davom etadi. Ijodingizga ham omad va o'sha xotirjamlik aslo sizni tark etmasin. Barcha qatnashchilarga, ishtirokchilarga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi haftada ko'rishguncha sog' salomat yuringlar. Hammalaringizga hammalaringizga men o'zimni samimiy rahmatimni aytmoqchiman. Mana shuncha ijod kutubxonachilar, ziyorat qilishchilar, ijodkor do'stlarim, men yonimda o'tdilaringizdan oddiygina marhaboga shuncha e'tiborlaringizdan boshim yerga tekkuncha ta'zimdaman. Alloh nasib etsa farzandlaringiz, nabiralaringizdan o'zbegimning altomishlari chempionlar chiqsin. Marhabo singillaringiz, she'rlar yozib bersin. Rosti ko'zlarimda hozir baxtdan, men hozir og'riqlardan emas, baxtdan ko'zlarimdan quvonch yoshi nima qilmoqda. Mana opamning o'g'li Humoyinjon Toshpulatov meni shunday zo'r tashkil qilib yonimda turgani uchun jiyanimga ham rahmat aytmoqchiman. Nargiza singlim, siz bilan diydorlashib, sizni mehringizni his qilib, sizdek singil topganimdan juda baxtiyorman. Baxtli yurtning baxtli ayoliga bo'lgan uchun juda xursandman. Mehrim hammalaringizga, ziyo ulashuvchilar hammalaringizga kattakon rahmat e'tibor uchun ko'z qaramday azizsan yurtim, tengi yo'qsan bebaho oshyon, sen bolamday goho onamday ko'z o'ngimda bo'lding namoyon. Bitta she'rim bitayin desam, qalam olsam juda chog'lanib, har qandayin yozgan misramga vatan mehri ketar bog'lanib, meni boqib ham ulg'aytirgan, ko'zda yoshim artgan ham vatan, bolam deya suyib erkalak, quchog'iga tortgan ham vatan, seni suyibman, hing tinglayman, ilhom bog'im charbog'imdasan, yuragimga men joylab oldim, qalbimdasan, ardog'imdasan, vatanimning aziz fidoilari, boshim yerga tekkuncha ta'zimdaman. Rahmat, e'tibor uchun, mehringiz uchun. Rahmat. Rahmat. O'tishim kerakki, bugungi suhbatimizni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan Marhabaning jiyanlari Humoyinjonga alohida kattadan katta rahmat aytmoqchiman. Ularga telefonda Zoomga ulanib, bizga onlayn uchrashuvimizda qatnashishlarini ta'minlab berganliklari uchun. Rahmat Humoyinjon. Hammaga sog'lik, salomatlik, baxt, omad tilagan holda keyingi suhbatimizni yakunlaymiz va Mahmudani qo'shib qo'ygan ishlarimizni Nargizaxon, sizga ham rahmat. Rahmat sizga ham. E'tibor uchun. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Keyingi haftada ko'rishamiz. Xudo xohlasa.
Zoom'da mısın? Bütkül yığılışta bu oturup temmez ağzım bana. Bir tane bu tasarda. Hemen Zoom'da hazır. Büyüde oturup da. 2016 yıl 4. Dekabr günü bulup etken Özbekistan Respublikası Prezidenti sayılıbıda Şavket Bramanıç Mırzıyayev alı çıktı. Tugaydi, xayrlashing. Hayda, o'tiring, ko'ra.